fake it, fake. To'g'ri jamiyat taraqqiy qilyapti, ko'rmaganni ko'ryapmiz. Yo'llarda pislik fasad bilmaganni bilyapmiz. Chekdan oshgan buzuqchilik, yo'qsizlikki yo'qsizchilik bilib turib hammani bilmaslarga silyapmiz. Ko'zi ochiq ko'z oldik. Tutqinlik bor zamonimda sulton atta hatta ro'yimi turamidi aramida bilolmadim bu qaynab. Shu cho'qir nima maqsadda ko'p narsani tushunyapman bu hayotim davomida. Please don't fake it, show me what you're all about. I got wasted learning how to let it out. I can't take it, kiss me with the lips of doubt. Please don't fake it, fake it, fake. Qalaqi diyani tashla, taraqqiyotga aygash dedi. Axloq fasad yo'q, ammo odimlikning kashf edimi? Keyin kutdim qo'rqin to'q, bay yasha dedi. So'rinlarda buzib chechib isrofxo'rlik qil dedimi? To'g'ri zamanim erkin, baxtiyor turmush kechir dedi. Kichkina manfaatida bir-birimni taqdidimi? Yaxshi ko'rishga yo'l ochiq, oshiq bo'lsam bo'ldi dedi. Muhabbatni dastlab qilib saviya qizni bildimi? Otani deydi o'qishas ishlab, hammasi bolamiz uchun biz farzand erkak safaga shuncha amroq minishga. O'z yarimiz etrafimizda parvon bo'ldi biz uchun. Xushallikni kashf qilib izlaymiz demişka. Hayat qo'yilgan bu savol, darhol kelib janninni ol. Chunki hayotida xato qilmish bizdir batdi qatar bu hayotning ma'nosi. Biz nas bo'ldi astiksiz, sizda aytdi bizdek emas deydi bo'ldi tushangisiz. Fake it, fake. To'g'ri jamiyat taraqqiy qilyapti, ko'rmaganni ko'ryapmiz. Yo'llarda pislik fasad bilmaganni bilyapmiz. Chekdan oshgan buzuqchilik, yo'qsizlikki yo'qsizchilik bilib turib hammani bilmaslarga silyapmiz. Ko'zi ochiq ko'z oldik. Tutqinlik bor zamonimda sulton atta hatta ro'yimi turamidi aramida bilolmadim bu qaynab. Shu cho'qir nima maqsadda ko'p narsani tushunyapman bu hayotim davomida. Please don't fake it, show me what you're all about. I got wasted learning how to let it out. I can't take it, kiss me with the lips of doubt. Please don't fake it, fake it, fake. Qalaqi diyani tashla, taraqqiyotga aygash dedi. Axloq fasad yo'q, ammo odimlikning kashf edimi? Keyin kutdim qo'rqin to'q, bay yasha dedi. So'rinlarda buzib chechib isrofxo'rlik qil dedimi? To'g'ri zamanim erkin, baxtiyor turmush kechir dedi. Kichkina manfaatida bir-birimni taqdidimi? Yaxshi ko'rishga yo'l ochiq, oshiq bo'lsam bo'ldi dedi. Muhabbatni dastlab qilib saviya qizni bildimi? Otani deydi o'qishas ishlab, hammasi bolamiz uchun biz farzand erkak safaga